Diqqat o'zbeklarga ogohlantirish. O'zbekistonda dollarning rasmiy kursi yana pastladi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, agarda kanalda yangi bo'lsangiz, like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 16-fevraldan amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 6.86 so'mga pastlab 1 dollar 10837 so'mni tashkil qilmoqda. Yevro 30.17 so'mga ko'tarilib 12296 so'm bo'ldi. Bundan avval dollarning rasmiy kursi 16.62 so'mga pastlab 10844 so'mni tashkil qilgandi deyiladi Markaziy bank xabarida.